bitta darvoza uyi ko'rinishini butkul o'zgartirib yuborishi mumkin. Qarang, uyi mayli remonti bormi, yo'qmi, darvoza orqali uyingizni xullas boshqacha qilib yuborishingiz mumkin. Umuman yangicha stil temir tersak bilan o'ynash va ixtirolar qilish bo'yicha stilini ko'rsangiz-chi, o'tib ketyapti. Vahshiy yoqib qoldi. Xullas, darvozalar ishlab chiqaruvchisi birinchi qo'li, xullas kerak bo'lsa butun respublika bo'yicha dastavka qilib berishar ekan, qo'yib berishar ekan. Videoni qarang. Remonti yo'q. Lekin bitta darvoza qo'yilgan, dahshat to'p qolgan. Mazami? Bemalol Rossiyada bo'lsa-dan, boshqa davlatda bo'lsa-dan telefon qilib zakaz qilib uyingizga qo'ydirib ketsangiz bo'ladi. Video dizayni vahshiy dahshat. Lekin vahshiy zo'r ko'rinishi. Menga yoqdi.